ko'p paytda atrofning roziligi uchun yashaymizda. Mendan onam rozi bo'lsin, dadam rozi bo'lsin, erim rozi bo'lsin, qaynonam rozi bo'lsin. Onamga yaxshi qiz bo'ling, farzand bo'ling. Dadam o'g'il kutgan, mana men qiz tug'ildim, men o'g'ildan ham zo'r bo'lib beray. Dadam mendan rozi bo'lsin. Erim eng yaxshi ayoli bor deb tushunsin meni, men rozi bo'lsin mendan deymizda. Ana shunaqa juda isbotlovchi energiyada yashaymizda. Bu ham energiya-ku, chunki sen har gal onangga yaxshi qizligingni isbotlasang, isbotlaysan, chunki istaysanmi istamaysan bu isbot. Buni tagida isbot yotadi. Qaynonangga yaxshi kelinligini isbotlasang, ana ichingda qaysidir o'g'sining bilan yo qaynsingil yoki qaynigaching bilan ichingda raqobatlanishyapsanki, bu ayolga o'zingni mana ko'rdingizmi, qanday men zo'rman degan narsani ko'rsatishda bunaqa odamlar juda travmirованный odamlar bo'ladi. Aslida buni travmasi bor. Ya'ni bolaligidan onasidan yetarlicha sen shunchaki zo'rsan. Boring uchun yaxshi ko'raman. Hech kim bilan solishtirmang. Oppang, akang, ukang, singling qanday bo'lishidan qat'iy nazar sen shunchaki zo'rsan demagan. Solishtirib yashashgan doim. Mana shu solishtiruv ichida katta bo'lgan bola katta bo'lsa ham o'zi bilmagan holatda o'zini yaxshiligini doim isbotlagisi keladi. Doim odamlar roziligi uchun yashagisi keladi. Mendan rozi bo'lsin, mendan rozi bo'lsin. Shunaqa paytda sendan rozi bo'lsa nima bo'ladi deb savol beringda. Nima bo'ladi sendan rozi bo'lsa?